O'zini hech qanaqa foizsiz, penyasiz, как что o'zini pul. Bu nima modellarga ochildi? M3, M3, M4 Sunray modellariga. JAC Sunray. Да. Xalqimiz sevgan M3, M4 modellarimizga ham bo'lab to'lash, ya'ni nasiya savdomiz ochildi. Buni ham to'liqroq ma'lumotini bugunchalik berib o'tamiz. Qanaqa bo'ladi tartibi, nima o'zi u, qanday olinishi kerak, oyiga qanchadan tushadi, boshlang'ich to'lovi bormi, yo'qmi? Bugun bizga yaqindan yordam beradigan G'olibjon bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Hozir o'zingiz aytganingizdek, M3larimizga nasiya savdo emas, agar bir yilga olishsa, boshlang'ich 70% bilan, рассрочка bir tiyin foizsiz, penyasiz ustiga qo'shilmaydi. O'sha pulni o'zida. Ha, да. Demak, boshlang'ich 70% to'lansa, qolgan 30%ini bir yil davomida o'zini pulini Bir yilda. bo'lab to'lanadi. Shunaqa? O'zini hech qanaqa foizsiz, penyasiz, как что o'zini pul. Bu nima modellarga ochildi? M3, M3, M4 Sunray modellariga. JAC Sunray. Да. Bu qanaqa bo'ladi desangiz, mana keling. Masalan, M3imizni 70% to'lov qilsangiz, bu примерно 151 million bo'ladi. Mana Arian Finance Bank orqali faqat bu narsa bo'ladi. Arian Finance Bank deyarli barcha viloyatlarimizda bor. Xuddi shunday Buxoro viloyatimizda ham o'zimizni eski Kreti, ya'ni Buxoro savdo majmuasida. Ya'ni boshlang'ich 70%, bu so'mda hisoblaydigan bo'lsak 151 million, bir yilga 0 foiz bo'ldi, hech qanaqa nimasiz yo'q. Bir yil juda kam, mani sharoitim yo'q unaqa to'lashga desangiz, deylik, masalan, 1,5 yilga 4,5%, 2 yilga bo'lsin desangiz 9%, 3 yilga 13,5%, 4 yilga 15,5%, 5 yilga 17%dan bo'ladi. Boshlang'ich 7%, 70%ga bu faqat. Demak, minimalniy 30% ham to'lasa bo'ladi. Да, 30% bilanchi desangiz, masalan, boshlang'ich 30% qilsangiz, 13,5% bilan chiqadi. Hozir bilsangiz, deyarli 90% banklar eng kami 26-25%dan boshlanadi. И yana bitta bu bankni yaxshi tomoni shundaki, sug'urtalari ham ancha yengilroq bo'ladi boshqa banklarga nisbatan. Hozir endi biz nasiya savdo, o'zini pulini bo'lab to'lash deyapmiz-ku, bu через bank orqali bo'ladi. Через to'g'rimi? bank orqali, agar bir yilga olsalar, u рассрочка bo'ladi. Bir yilga olsa 70% to'lansa, bir yilga olinsa, как что рассрочка bo'ladi. Ha, demak, 2 yil, 3 yillik, 4 yillik, 5 yillikka рассрочка bo'lmaydi. Yo'q, u уже bankni o'zini mana o'zi belgilangan foizlari qo'shiladi. Masalan, mana bir yilda 13,5% minadi, 1,5 yilda 17%, 2 yilda 19%. Mana bu yerda qarab nima qilsangiz bo'ladi. Demak, 5 yilligiga 30 22 foizi desangiz qancha bo'ladi desangiz, masalan, 65 million so'm bo'ladi. Boshlang'ich. Ha. Bu уже bir yildan oshdiki, pena degan Yo'q, narsalar ham bunda bo'ladi. unaqa narsa bo'lmaydi. Pena bo'lmaydimi? Yo'q, bunda bo'lmaydi. Yo'q, man 5 yillik olaman desam, masalan. 5 yillik olib, siz agar vaqtida to'lovlarni qilsangiz, 3 oygacha sizga hech narsa anaqa qilmaydi. Endi 3 oydan kechiksangiz ham, да, уже sal bo'ladi. Pena bu ham. Bu pena degan narsa ko'pchilikni o'zi ko'pchilikka unchalik yoqmaydigan narsa. Shu masala bo'yicha sal o'zi chuqurroq so'rayotganim ma'nosi ham shunda. O'sha pena bo'ladimi, yo'qmi, to'lay olmasam vaqtida. Masalan, kimdir, masalan, M3imiz 10 kun, kimdir 15 kun kechikadi bo'ldi. 215 million 460 million so'm. Boshlang'ich deylik, kamroq 30% bilan boshlab ko'rsatamiz. Masalan, necha yil qilamiz? 5 yillik. 5 yillik. Uzog'i 5 yillik bo'ladi, если что ga. 5 yillik. 5 yillikda hozir foizni bitta ko'raylik bu yerdan. Sal 21, ha, 26%. Так, 5 yillikda 26% bo'lar ekan. 24,5. Yo'q. Boshlang'ich 30% deyapsiz-ku. Boshlang'ich 30%, так, 24,5. 24,5. Endi bu yoqqa 24,5 qilamiz. Так, sug'urta примерно mana bunaqa bo'ladi. 6 million taxminan 5 yilga. Примерно aytilyapti bu. Так, дальше. Mana endi mana bunaqa holat bo'ladi. Deylik, bu 6 oy imtiyozli davr ketyapti. Buni o'zingiz xohlasangiz qo'shsangiz bo'ladi. Bank o'zi sizdan so'raydi. Aka, deydi. 5 yilga kredit olyapsiz. Xohlasangiz imtiyozli davr bo'ladi, xohlasangiz yo'q. Bu oladigan odamni, ya'ni oluvchiga bu narsa bog'liq. Siz xo'p desangiz bo'ladi, yo'q desangiz yo'q. Bu hammasi o'zizga bog'liq. Deylik, 6 oy imtiyozli davr bo'ladi desangiz, 6 oy 3 milliondan chiqadi. Дальше 4,5 yil 4 million 600dan bir xil ketadi, ko'paymaydi, kamaymaydi. Yana bitta shu yerda narsani aytish kerakki, deylik, plyus bo'lib qoldi, sharoitingiz yaxshi, там Rossiyadan o'g'lingiz pul sotdi или там molingizni sotdingiz yoki eski mashinangizni sotdingiz, pul kelib qoldi, keltirib bir martada to'lab, uni o'sha 5 yilga emas, bir yil yoki 2 yilga to'lasangiz ham bo'ladi. O'sha bir yillik yoki 2 yillik foizini to'laysiz, tamom, ortiqcha bir tiyin to'lamaysiz. Yana bitta plyusi, o'sha bir yil, 5 yilga olibsiz yoki bir yilga yopsangiz, qolgan 4 yilni sug'urtasini ham qaytib beradi. Допустим, sug'urtamiz 6 million bo'ldi 5 yilga, 4 yilni qayta bir yilda yopganingizdan keyin 4 yilni sug'urtasini qaytib beradi, примерно 4,5 million pulni. Agar yana qayergadir shu joyda tushunmagan bo'lsangiz, kommentariyada yozsangiz, biz sizga yana batafsil ma'lumot beramiz. Qarang, bir yillik sug'urta qancha bo'ladi? Taxminan 5 yillik farq qiladimi? Ha. Demak, hozir Bir yillik juda kam bo'ladi. Masalan, hozir deylik, hozir oltini to'rtga bo'lsak, примерно 1 million, 1,5 million, lekin bir yillik примерно, mani agar to'g'ri hisoblagan bo'lsam, 1 million 300, 1 million 400 atrofida, undan ham kamroq bo'ladi, chunki bir yillikda bankni riski juda ham kam bo'ladi. Ha, 5 yillik olib turib, bir yilga yopsam, man sug'urtani qaytib olib bilamanmi? Bemalol, 100% olib bilasiz. Olib bilaman, любой bankdan olib bilamanmi yo faqat undanmi? Siz mana bu условия bo'yicha olmoqchi bo'lsangiz, Ayan Finans bankdan bu narsani olasiz. Agar siz boshqa bankdan olsangiz ham, bu sug'urta o'sha, ya'ni avtokredit sug'urtasi, chunki bu juda katta summa bo'ladi обычно sug'urtalarga nisbatan. Shu uchun bu sug'urtani qaytarish ehtimoli 78%. Juda yuqori. 50%dan qancha yuqoriligini tushunyapsiz manimcha. Bu ana unaqa 40 minglik sug'urta emas bu. Bu masalan, oddiy bir yilligini o'zi salkam 1,5 million bo'lyapti. Bu degani uni berishga shart va majbur. Chunki siz normalligina summa to'layapsiz. Ha, tushunarli. Demak, hozir biz JAC M3, M4, JAC Sunray modellarimizga Ularni van variantiga ham, xuddi shu JAC M3 va JAC M4larimizni van varianti ham bor. Ya'ni odam tashiydigan emas, yuk tashiydigan. Xuddi Damaslarimizda bor, hozir yangi chiqqan, agar bilsangiz, oynalik bo'lmaydi orqasi, metall, ya'ni yuk tashisangiz bo'ladi. Shunaqa variantlari ham bor. Ularda ham bo'ladi. Ularga ham bo'ladi. Demak, 1 yildan 5 yilgacha olsa bo'ladi. To'g'ri. Agar bir yillik olaman desalar, boshlang'ich 70% to'lasalar, 0%ga qolganini Shunaqa. bo'lib to'laymiz. Qolgan agar 2 yilga olaman desalar ham, man o'ylashim bo'yicha katta summa chiqmayapti, to'g'ri? O'zi Judayam 2 kam yillikni foiz. Keling, shuni to'g'ridan to'g'ri aniq narsani aytaylik. Так. Masalan, JAC M3ni man 3 yilga olmoqchiman. Boshlang'ich qancha bilan hisoblaymiz? Boshlang'ich, ha, boring, 50%. 50% bilan masalan. 50% bilan. Так, 3 yillikka 17,5% ekan mana. Qani? 3 yillikka. Yo, yilini ko'rsataylik. Foizini boshlang'ich 50%. Boshlang'ich mana 50%, mana bu yoqqa kelamiz. Bir yilga 6,5%. Bir yilga 6,5%. 2 yilga 12%, 14,5, 3 yil 17,50, mana ana bu narsa 17,5 deyiladi. Endi bu yoqqa oyma oy qancha chiqishini o'zim sizlarga hisoblab beraman. Так, значит, boshlang'ich 50% qilamiz. 3 yilga 17,5 edi, adashmasam. Shundaymi? 17,5. Mana qarang, sug'urtaga man tekkanim yo'q, avtomatik sug'urta kamaldi. Mana yil nimaga bu sug'urta kamaladi degan, mana hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, man faqat o'sha foizini oyini taxladim. Man bu yoqqa man tekkanim yo'q, mana hozir qo'lim bu yoqda, mana. Avtomatik sug'urta 5 million 100 bo'ldi. Bu yana hali kamaladi. Bu yerda просто plyus minusi bor. Bu mana примерно 4700, 4600 atrofida bo'ladi. Demak, дальше ketdik. Buni qarang endi. Boshlang'ich 50% bilan 6 oy 1 million 500dan, ya'ni 1,5 milliondan imtiyozli davr, hozir aytganimdek, xohlang qo'ying, xohlang yo'q. Дальше 2,5 yil 4 million 400dan bir xil ketadi, ko'paymaydi, kamaymaydi. Mana. Дальше 2,5 yil, a? Да. 2,5 yil, 2,5 4 million yil. 400. Pulingiz bo'lganda, buni ham xuddi shunday, o'sha bir yil yoki 2 yilga olib tashlasangiz ham bo'ladi. O'sha bir yillik yoki 2 yillik foiz to'lanadi, bo'ldi. Judayam yaxshi. Demak, biza M3, M4larni ko'rsatib bilamizmi? Конечно, bilamiz. Bitta ko'rsatib, yana qo'shimcha ma'lumotlarni beraylik. Уже man xalqqa уже ko'rsatish manimcha unchalik ham. Kerak narsa emas, chunki hamma biladida buni, lekin buni olib qarasak, yana bir marta ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Parametrlarni, motorlarini, ichki qismlarini ko'rsatib o'tamiz. M3, M4larni faqat ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa, kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ringlar hozir. Mashinani yaqindan sizlarga ko'rsatib, обзор qilib o'tamiz. Bu yo'lni parametrlarni tushundingizlar degan umiddamiz. Tushunmagan bo'lsangiz, kommentariyada savol bersalaringiz yoki man pastdagi raqam qo'yaman, o'shanga raqamga telefon qilsalaringiz, Xudo xohlasa, G'olibjonni o'zlari sizlarga qo'shimcha bergan savollaringizga to'liq javob beradilar. Albatta. Ketdik bo'lmasa, G'olib. M3lar haqida ozgina ma'lumot berib o'ting Mana endi. o'sha sizlar bilgan, ko'rgan M3larimiz anchagina yangilangan. Avval mana bu yerda plastmassa edi, hozir mana nikellar bilan и ходовой larda ham ancha o'zgarishlar bor. Balonlarimiz ancha yumshoq bo'lgan avvalgiga nisbatan. Qanaqa balon qo'ygan? Chaoyang. Chaoyang. Bu o'sha Xitoyning eng yangi, eng nima deydi, eng yuqori brendi. Zo'r. Mana ko'rib turganingizdek, o'sha 1.8 motorlarda bo'ladi, сцепник, ya'ni зубчатый emas, сцепник bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, ranglari xilma-xil, hammasi tayyor. 1.8 motor, атмосферный, 9 kishilik, B kategoriyada haydasa bo'ladi. Aynan shu modellarimizni van varianti ham bor, xuddi shu narsa bo'ladida. Oyna emas, temirlik bo'ladi. U faqat yuk tashish uchun, ya'ni коммерческий ishlar uchun yoki biznes yoki tadbirkorliklar, o'sha tadbirkorlar ishlatishi uchun qulay mashina. Demak, mashinamiz hammasi sotuvda tayyor. M3larimiz, M4larimiz va Sunraylarimiz 9 va 16 места ligi bor. Bu nima, skeletga o'xshab taxlatib qo'yganlar? Bu o'sha jack бортовой larimizni тентовка varianti. Bu bemalol o'sha yig'ilishini biza klientlarga ko'rsatish uchun o'sha tentini tashlamaganmiz. Ustiga tent tashlasangiz bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek, bu bemalol yig'ishtirsa bo'ladigan zontik mana. Bemalol bitta qo'lda, bemalol buni ayol kishi ham yig'ishtira biladi. Qiyin narsa emas. Qotirib Mana. qo'y. Ya'ni бортовой larimizni, o'sha X200 бортовой larimizni тентовка varianti. Mana bu furgon varianti. Bu esa JAC G3. O'sha Ya'ni- G3 shumi? Bu o'sha 3,5 tonnalik kattaroq бортовой so'raganlar uchun. Bu Isuzu'ga nisbatan ancha katta bo'ladi. Kitobda yozilishi 3,5 tonna, 5,5 tonnagacha ko'taradi. Eng asosiysi, aynan mana shu modelimiz 25 ming dollar narxi, bir tiyin foizsiz, o'zini bo'lib to'lashga 15 oyga beriladi. Boshlang'ich 15 ming dollar qilsangiz, 10 mingini 1 yilga foizsiz, penyasiz, banksiz o'zizni nomingizga rasmiylashtirib beriladi. Aynan shu yana arzonroq yana bor deganlar uchun BAF бортовой imiz. Bu qo'sh balon, borti uzun boshqa bortlarga nisbatan. Buni bortini uzunligi 3.78, eniga 1.76. Bunda 1.6 Dons motor bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 18 ming. Buni ham bo'lib to'lashga beramiz. Boshlang'ich 10 ming dollar, 8 mingga 1 yilga foizsiz, penyasiz, banksiz, hech qanaqa ustaga ustamasiz. Qolgan бортовой larimiz hozir o'zimiz tushuntirib o'tirganimizdek, nasiya savdo yoki bank orqali avtokredit bo'ladi. M3larimizni ham aytib o'tdik. 1 yilda agar 70% to'lov bo'lsa, o'zini pulini bo'lib to'lashga beriladi. Qolgan 2 yil yoki 3 yilga уже avtokredit bo'ladi. Qisqasi, do'stlarim, bemalol kelib tashrif buyurib, mashinani ustida o'z ko'zlaringiz bilan kompyuterda grafikni ko'rib, qancha bermoqchisizlar, nima bermoqchisizlar, o'shani hisoblattirib, bemalol anaqa qilib olsalaringiz bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumotni o'sha pastdagi raqamlarga telefon qilsalaringiz, sizlarga lokatsiya ham tashlab berishadi yoki telefondan qanaqadir savollaringiz bo'lsa, tushuntirib berishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qolgan ma'lumotlarni kommentariyada savollarni yozib ketsalaringiz bo'ladi. Sog' bo'linglar.